Assalomu alaykum, bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, YouTube ishqibozlari va birodarlar. Mana bugun haftaning xudo xolasa bugun chorshanba kuni bo'ldimi? Akalar, bugun 21 avgust 2024 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz akalar. Sharjon akamiz qo'rolariga keldik. Assalomu alaykum Sharjon aka, bormisiz? Hoji aka, assalomu alaykum. Ha, yo'qolib qoldingiz. Tizimisiz, vaziyat yaxshimi? Charchamasiz. Siz yo'q, bolalar kayf qo'yardi aka, qo'y sotib. Ha, endi nima qilaylik? Safarlar yaxshimi? Tizimisiz? Safarlar bitib keldingizmi? Xudoga shukr, Alloh yetkizgan. Qo'ylaringiz zo'ridan kelibdi, yana sog'liklaringizdan, ha? Sog'liklaringiz yana Qo'chqamonlar, Qo'chqarmonlar. Ha, bular Qo'chqamon. Sog'liklar Qo'chqamon bilan baravar turibdi-yu, uni qarang kattaligini. Ana akalar, nechta nimalar keldi Sharjon aka? Xo'p, bag'da 60 tacha mashinalar arashanda bolalari bor. Qo'chqon. Qo'zilari. Qo'zilari. Bu sovliqlari. Sovliqlar nechta keldi? Sovliqdan 35 ta. 35 ta sovliq. Ha, 4 ta katta qo'chqori bor ichida. 4 ta katta qo'chqor. Akalar, qo'chqonlar topib olinglarchi, buni qarang. Sovliqlar bilan bo'yi baravar bo'lib turibdi. Katta sovliqlar, katta qo'chqorlar ekan. Yosh qanaqa bu qo'chqorlarda? Sharif tog'a? Qo'chqorlar 2 tish, 4 tish. 2 tish, 4 tish. Ha. 2 tish, 4 tish. Sovliqlar, qo'chqorlar katta ekanligi, ha? Ha. Zo'r ekan. Qo'ylarimiz chaqa nechinchisiga tug'adi xudo xolasa? Xudo nasib qilsa 2-qorindan bor, 3-qorindan bor-da. 2-3ga tug'adi, ha, xudo xolasa. 2-3ga xudo nasib qilsa. Qo'chqor yuribdi ekan, qochishni boshlagan ekanlar xudo xolasa. Dalani tog'di qo'ygan hammasi. Ha, tog'di qo'y hammasi. Hamma yem yemagan tog'di qo'ylari. Arzonroq qilib berasizmi xudo xolasa? Ey, bugun xudo nasib qilsa hoji aka yo'lida qilib beramiz. Yo'lda qilib bersa? Ha. O'tgan safar yaxshi narx qo'yildi, tez tugadi. Undan ham arzon qo'yib berasiz lekin. Undan ham yo'lini qo'yib beramiz. Lekin akalar, qo'chqonlar zo'r ekan mana. Urug'likka olaman deganlarga rasa shtobdagi qo'chqonlar ekan. 4 ta bor ekan. Вообще zo'r ekan mana. Qorani qarang, qora, sariq ham zo'r ekan. Jonivorlar. Ha. Krokodil olib ketdi bular. 60% mashindan tushadi bolasi. Rasa sevgi ham bu sho'x ekan o'zi. Bo'yinni qarang, bo'yin. Butun vajohat katta ekan buni, ha. Bu ana yetmayapti. Sharif tog'a, qo'chqonlar qanchadan qilib beradi? Qo'chqonlardan boshlaydingiz, zo'r ekan qo'chqonlaringiz ham. O'tgan safar 650 dollar qo'yilgandimi? To'ppa to'g'ri, 650 dollar qo'yilgan. Bu safar sal yo'lini qilib beraman. Momoni 650 dollar sotibsiz-a? Ha, sotdim uni. 650 dollarga. Qayerga ketdi? Buxoroga. Buxoroga. Buxoroga ketdi. Bular qanchadan qilib berasiz? Hoji aka, endi sizni obunachingiz bo'lib turib, telefon qilishsa, qilishsa. Lekin buni tortib o'tiradigan joyi yo'q-da, hoji aka. 600 dollardan qilib beraman. To'rtalasini olasiz, ha? To'rtalasini sotib berasizmi? Bir kishi olsa? Bir kishi olsa yo'lini qilib beraman. Lekin bitta ikkita olish kerak bo'lsa, razinkasi bor. Ikkita qora, ikkita sariq ekanda. Qo'chqonlar o'ta katta ekanlar lekin. 120 kg bari chiqadi. Qovurg'asi ham qalin ekan. Endi sovliqlarda ham akalar, qo'chqonlarga qarab bo'yinni basni kelishaverasa mana. Bitta ko'raverasa, endi bizni nimasini aytmay qo'yavering. Qanaqa darajada sovliqlarni ichida qo'chqonlar ko'rinmay qolyapti mana. Sovliqlar qanchadan qilib beramiz endi? Hoji aka, o'tgan safargi narx qilib beraveramiz. Qancha? 33dan qilib beramiz hoji aka. 3 300. Davomida. 3 300dan. 3 300. Endi siz baribir ulardan farqingiz borda. Ular jinni qimmatroq qo'ygan. Arzonchi bo'lgandan to'g'ri, yo'lidan qilib bering. Hoji aka, ular mana rasa talassam tushmaganda o'tkazsa, endi yaxshi qo'ygan, sotilib ketdi. Yana siz arzon qilishingiz kerakda. Hoji aka, 50 mingdan tushib bersam bo'ladi. 50 ming yarashmaydi, Sharif aka. Uni 33dan sotaverik undan ko'ra. 32 yarimdan bir joyda bo'lsa olsin. 32dan deng, 32dan. Boring, 32dan qilib beraman. Ha, 32. Hoji akamni obunachisiman deb turib shunday aytsin, 32dan qilib beraman. Gap yo'q. Aka, mana sovliqlar bitta ko'ylak. Oq desang oq emas, sariq desang sariq emas. Tilla rangga o'xshaydi, janob, uni qarang. Tanlab olishga qanchadan jini farqi bor-a? Unaqa 3-4 yuz ming qo'shilmaydi-a tanlab olishga. Yo'q, yo'q, yo'q. Tanlab olishga unaqa nima qilinmaydi. Yo'lida qilib beramiz, hoji aka. Yo'lida qilib beriladi, ha. Shunchalik ish bitayapti-yu. Sovliq olaman deb kelgan odam olib ketyapti axir. Olib ketyapti, xudoga shukr. Mana o'tgan safar chiqarganimiz tugadi. Bular yana yangi keldi, kecha yetib keldi, xudoga shukr. Yeb ishlayib yo'q. Lekin akalar, qo'chqonni bosinglar akalar, qo'chqonlar kuchli qo'chqonlar ekan. Buni sifat aytib turibdi, garbanoz suyagi baqvat qo'ylar ekan. 3 200 000dan bo'lsa sovliqlar ketdi mana akalar, shoshilmang. Bir joyga bo'lsa beramiz, hoji aka. Sovliqlar katta sovliq, faqat dalaniga pardoz berilib, taralib, junini tekis qolingan yo'qda. Agar qo'chqonni juniga o'xshab qo'ysangiz akalar, sizlarni 3.5-3.37 deyish bo'ladi. 32dan bo'lsa, xudo xolasa olib boqib foydalaning, maza qiling. Hoji aka, shishagi ham bor buni ichida. Sovliqlar ichida, ha? 2 tishi bor. 2 tishi bor ekan. Jonivorlarni. Prosta pardoz berilmaganda, akalar, buni qo'ylar qiling, 90ga yaqin mana. Katta sovliqlar mana. Ajratib yakka-yakka o'shab ko'rsatsangiz, bular katta sovliqlar. Mana buni qarang, buni sovliqlar qarang. Endi
سلب تو سورالی بو جانورلا شو آلشان آجی که من آدی مسال من اشی نش شو کوت سیتی من آجی من پانتاش آو سولت خراب تیکه سولو لرم ها ترچه که آجی که من اشی ها یکی نسیگه داشت یکی نسیگه یکی نسی بوی جام خریم بویم زوره که این دو بله بالا هم کردند ارزان لیکن اگر سولو لر ارزان بود باس هم سرایده برنجی کنچ تلفن کی گذاهم باس آجی که یه نبیت تراب بار حاجه کمدن کلدم دیده کم بسه من شو 35 تنه آلمه شندقه دیده کم بسه یه نه هم یولونو قوی برم یه نه اوتس مه؟ یه نه یولونو قوی برم حاجه کمدن کلده سه بول یه بیو اگه یه نه کم باره یه نه 3200 اکیز اکیده تخلق سولولار ده قوزلار نه اخبول یابده ده بولار کتتا گوشی که پسته ازم باره پایده کلور از بولار ده لیکن 600 دولدن خوشکالا باس باره هم اتکن سبه این 650 ساتل گیم بیت چکلوری سرقه دور حاجه کم بابا بابا وقت آجیم. گوشی آیا پسیست بیم ولن جیان کمیس بودن؟ بابا بابا آجی که. گوشی هر دکارن. اوتا یوغانه کن؟ شیعه کن. شیعه میکن؟ نه نه یکچیش. ماشاءالله. دارم گوشی هر دم. مین دلار لی بوده ماشی بیل نگی اینجا. بیت سالوک سید اونا چیکس آجی راستیز مین دلار داد. بیتیم لنسه. بیتیم لنسه مین دلار. بابا. جنبه. یه بیوک. گوشی هر دکارن. لایحه باز کن مسلاری از اکیلا یه نقد دخلاقه خوزلان نیورم. برادرلر من قوزلاره. بیت سهانه 60 تیگن. از سولولارده مثلا نبودم زاده بیت. زاده بیت تیگن. یه نیم بیت. آخت کنیم. آن آخت کن. چه بیاوره از آخت؟ اکیلا ماش آخت بیت دا باس واریله. خلا ابتدی نگن. گوشتی یرت داده ماش. یوتی یوگون نگن. کیلش کن نگن. جودای مینگی آخت نه. بیت دا لیدی مادی دی. کجا دل دی؟ کم بود خلا نگن. آدم دوزی. زوره نگن. 60 تن باش هر بچه نگه. 60 تا 60 تا. 60 تا. یوش ایلیک بایل اره خنگا بولارده. بر 60 ایلیک 70 ایلیک ده. 60 70 ایلیک. 70 ایلیک. این دیگر میگم نزدیک بر نزدیک بوم میده آجک. آوژی 70 ایلیک دم تو دین آن را پاچه بولارده. 70 ایلیک آباغ ده خودلرده. کلا آوژ لر جای دیگه اگر جانورلا کوش کتر تو دین چرچا آبار کیگن جنالینگن چرچا آبار دین هد خلاصه یخشو کرده. کویلر کیچه کیچ کنن کیل ده آجک. کیچه کیچ کنن گیم. نه کیچه جنون آگز دیگه این درس من این وقت که چشته کویلر. 70 تن بلنده کیچ نزیم. ها 70 پیلس بسه کرده آجک. 70 پیلس ها. 70 پیلس. اولچه بیلو راده. ها اولچه بیلو. از اونا که خانچه دیم از 60 تن کیلش تیپ سالوک کوک داده اینچی بودیم. شش دوره دیگه نرخه دیم چنی. اشی نهات کیش نهات نختم گویدم دوارسون. آجک یکی گرم وشتم برچه گه بوله دیگه مس بیارم. 2 میلیون 300 دان بر جایی که بسه بیرلره کرد. کویلر کم دنبه بسیم باره کن، سیر دنبه بسیم، دنبه بسه تیکه رکیت بسیم باره کن کرد. باسلو رام. آجا که مشغوله خلاق نکردن جنابت. ونه. توم شکت میت کتی دیار. توجیم باره کن. جناب الله توجیم شکت کتی نگه. کردن جنابت. سه چین شرب جونه که بونه. تیگاسن. آزمون را کویلی بیت دکیسن. باشکلادن فرقسن. سیز باشکلاد چکار کن نه من برای چکار میشه سگی. برای چی خوب سیز باید برو. و زیز بیکه سه وگه چکار میکنی؟ یکی میکی آرام نکبرم هنچه که. یه نه یه نمی تلاش افسته شرب جانه که یکی میکی آرام نن. یکی یخشی نه یکی میکی آرام. ده خودلاد کورسی تورسی که اند نموسم بله. ذاتی که ولی آن است منو ذاتی که. منو کن چه بیاور از منو وقته. خیسی. منو نه. این دو بون اوز بوله دیگه امبوسو باشکه چه نه بوله هنچه که. اوز زن کن چه بیاره ماشینه. اوز زن بوله دیگه امبوسو یکی میکی تور که بیارم هنچه که. یکی میکی تور دیگه زوره گن. 2 میلیون توریس. یکی میکی تور که بیارم هنچه که بردن اوز بوله دیگه امبوسو. ماشینه که اویلر. اوزم اب توی بیمه دیدی که لباره وش لگه دست کردم. یک قربانی که چه اوزم با قربانی که اوزم سویام دیدی که لگیم. ترسیل لگ بیته داره وابسته. منو لازم است هر کام چیزی اوزن نگم منو کاریم اوزن لگیم. اوه هنچه که. جلوی تنها لگویه گم. منو گوید کاری. ماشین. اوزم میگه نه وابسته. چیزی اوزن نگم نه ماشین. هنر بیت دلمان دیدی که لگیم که لگیم چرا کوبه گم. چه این بنا شهر جانه که یکی میکی آرام مس. ایتینگ این سال کیلوش تیم بنا. تو گذاشتن. هنچه که. منم دی. خوب رس آرزوام خویش کردم آرزوام خویش کردم ولی دیگه مثلا حاجی که امروز آبون آتشی من دیگه دیگه مثلا 21 دن خبرم اما حاجی که بول تلاش میکنم 21 دن زور 21 دن بر جای دبوسه گوشی آگه پسیم اگه نه گوشی آگه پسیم یتو راسته بند آزم اش حالا دیگه ایم نمیل ارگه چک بیل ایم نمیل ارگه ایم نمیل ارگه همه اصلا خبر دیگه شم میدی ایم نمیل خمی زد اگه نه ویدیو گل تشه بیاره دیشم ویدیو گل کنگر گل تشه بیاره اون مثلا کسی هست هت یم لمان نمی گذب کب سوال بیاد چند یوتیوب میگه نمی‌دونی بیتی یکت گپ بله ابدی نه بیده؟ آزمون سال دن
nima Samarqand, Buxoroga qo'y jo'natyapmiz. Endi hozirgi havo issiq. Issiq. Buni borgandan keyin o'zi asli sal terdan tushgandan keyin suv berish kerak. To'ppa to'g'ri. Bir xil odamlar shunday qildiki, endi avvalo biz ko'rmaganmiz. Bir sutkadan keyin suv beryapti ekanda. Bu janavar o'zimiz bir kunda qancha suv ichamiz? Bir kun 5 litr ichyapmiz hozir. Ha. Keyin yana nima deyshadi? Qo'y kasal ekan, boshqa ekan, uyidi buyidi deydi. Tellagandan suv bermash kerak, keyin unaqa uzoq muddatdan suv bermasin. Yo'q, borgandan keyin uzoq borsa 2 soat, 3 soat uzoq borsa. Yeri to'xtasa o'zi. Ha. Keyin bersa? To'g'ri. To'g'ri gap edi. Ha, sirasi omon lekin. Ha, gapira olmaydi janavarlar. To'g'ri. O'sha zamondan ham ko'pchilik burni oqib qoladi, qo'ylardi. Qo'ylar kasal ekan, kelganingda yaxshilik, ertasiga kasal bo'ldi deydi. O'sha tellagandan chiqadi buni burni oqishi. Tellagandan sen chiqib qo'yadi. Bu muammosi yo'q, bittadan. Shunday ikki o'tib qo'ylsa bu. Odam bu qo'y ekan, odam yana tellab qolyapti, chomorlab qolyapti, grib bo'lib qolyapti. O'sha aka, mana qo'zilar qarang. Janavar. Qo'ylar zo'r ekan, sharaba gapi. Janavar. Qo'ylar kuchli ekan. Suyagi baqvat ekan. Bushiroqlar hisoblasa ham 2 million 200 dan berasan, labiz ketdi, ha? Bir joyda bo'ladigan bo'lsa, hoja aka, 15 ta 20 tadan bo'lib hayda olsam ketamiz, tanlamasam. O'rtasidan shunday tayoq tashlab yuborsam, o'shanda ketaveradi, hoja aka. Ketaveradi. Mana, kelar. 2 million 200 ming so'mni akalar bosib olaveramiz, xudo xolasa, dastavkasi bilan yetib boradi, uyga borganda pulni beraveradi, mana, kelar. Shu like bosib qo'yinglar. Nomer qaysini qo'yamiz? Nomer aka, Anvarjon, qaysi nomer narginglarni qo'yib yuboringlar, ha? Ayting. Men o'zim bo'lib bo'lmayman, hoja aka. 97lik 370 27 27 88 130 97 97 akalar tirsillab telefon qilib kelaverasizlar. Xudo xolasa qo'ylar arzon akalar. Bu arzon bo'lmasa akalar bunaqa tez sotib usbet qila olmaydi. Qolib ketadi qo'ylar. Yana bir ikkitalar aytishyapti. Avvalo bu narsadan uzr so'rab qo'yamiz. Bayda asosan ukalarim turadi-da. To'g'ri. Ukalarim turadi, men o'zim bo'lib bo'lmayman. Hoja aka uyda buyda deyishadi. Yo'q, ilojini boricha telefon qilsin, qo'y olishadi. Xudo xolasa. Alloh nasib qilsa telefon qilsin, qo'y olishadi. Xudo xolasa. Hamma sotgan olib kelinganlar, ozgina foyda. Bugun sotib kasal qo'ydi, sizga tiqib olib, ertaga yo'q qoladigan insonlar emas. Mana shu yil 12 oy 24 soat qo'y sotadi. Hojaga kelgan qo'yga biz bir hafta sijoniga emas, sijoniga emas. Yemasa, ichmasa, yo'talgida bo'lsa tan olamiz. Tirik turgan holatida. Ha, tirik turgan holat ekan. U bir oy o'tgandan keyin ham aytishavermasin. Biz ham tirikchilik deb yuramiz. To'g'ri, siz ham cho'pondan bir oy o'tgandan kasal bo'lsa, olib bermaysiz. Yo'q, yo'q. Cho'pon biz olsak, 50 dan 100 dan olgan taqdirimizda ham shunday oladi, ichida cho'log'i ham, siniqi ham. Cho'pondan 2 qadam yursangiz bo'ldi, tan olmaydi. Tan olmaydi. To'g'ri. Biz masalan mana qo'yda bir haftaga yemasa, ichmasa deyapti. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri akalar, bir birimiz to'g'ri tushunaylik, haqiqatda to'g'ri gapiryapti. Cho'ponlarda masalan mashinaga yuklandimi, tog'danmi, o'sha qaytgan bo'lsa, yuklansa bo'ldi, keyin tan olmaydi ekan. Hoja aka, kelgandan keyin kam chiqdisa ham tan olmaydi. Mana janavar, mana shu qo'zi, oddiy misolda, olib borib, xo'p, yemay qoldi deysa, uni bir haftadan ichida tan olishimiz mumkin. Lekin bir oydan keyin hech kim tan olmaydi-yu buni. Yemay qo'yishi ham, misol siz boya qalam ko'tardingiz, mana shu qo'y misol qasdan bittasini olishdi. Uyga borgandan keyin misol Samarqandga ham Buxoroga ham qayergadir boryapti. Misol mashinada 17 soat, 19 soatlab yuradi. Borishi bilan misol kimdir suv berib qo'yadi, kimdir suv bermagin deydi-da. Siz aytgandek misol 10 soat yana suv bermaydi. Bu degani avtomatik 29 soat suvsiz qolib ketadi. To'ppa-da. Borgandan keyin ha, o'zingiz holatiga qarab 2 soat, 1 soatdan keyin suvni berib qanday vaqtda tashakgacha berib qo'yishsa, to'g'ri. Odamlar o'zi tushunib tushunmasdan noto'g'ri kasal qo'yilyapti-da. To'g'ri. Qo'ydi, kasal qo'yni jo'natib yuboryapsan deb. Hoja aka, o'zi avvalo bitta dehqon mehnat qilib, pul to'g'ondan keyin hech qachon biz kasal qo'yni jo'natmaymiz. Kasali bo'ladigan bo'lsa o'zimizda qoladi. To'g'ri. O'zimizda qoladi. Nimaga? Birinchi u odamni uniga o'zimizni qo'yamiz. Mana bu qo'ylarni, mana shu qo'ylarni birovga jo'natilmaymiz-da. Bittasi oyog'i og'riyotgan, bittasini bir yerda bir narsa bo'lgan. Kasallik. Bo'lmasa to'ni bir xil qo'shib versak bo'ladi. To'g'ri, qo'shib versa bo'ladi. Qo'shib versak bo'ladi. Biroq nima? 5-10 kunda tuzalsa keyin chiqariladi, ha? Keyin chiqariladi. Mana addimni turadi unaqa kasal qo'yib, addim oyog'i og'riyapti. Akalar, shu savob o'ylar hamma ishlar yollo baraka bersin. Kelaverasizlar. Xudo xolasa yo'lida qilib beriladi akalar. Haqiqatdan arzon.